dostlar, sizler bana uzdrive etmeniz ne olacak? Ayrıca dostlar, Kia eşkıvazlar için dostlar, Kia salonu gegegenmiz. Bitta pasport evazige, yangi avtomashinalardan olishingiz mümkün. Bitta pasport evazige, 0% aksiyaga siz ham qo'shilishingiz mümkün dostlar. Videomuzu boshladik. Eşkozlariga dostlar, Kia salonuga kelganmiz. Birin-ketin ma'lumotlarni sizlarga berishga harakat qilamiz dostlar. Imkon qadar sizlarga special variantdagisi, ya'ni 0% lik avtomashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Orqada K5, boshqa avtomashinalarimiz bor. Murojaat qilib bemalol bilishlaringiz mumkin. Biz esa birinchi avtomashinadan boshladik dostlar. Birinchi avtomashinamiz Sorento. Kia Sorento avtomashinasi 360 gradusli kamera bilan jihozlangan. Oldida sensorli datchiklarimiz bor. O'tta diskli avtomashina. Balonlarimiz 8 diskalik. 19 diska balon. Xo'p bo'ladi. Mana do'stlar, yon tomondan ko'rinishlari bu tonirovka urilgan, tonirovka ruxsatnomalari bormi? O'zini zavodskoy tonirovkasi bu. Aha. Bunga agar to'lashsa, pul to'lasa, imkoni bor. Imkoniyati bor ekan. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p. Ushbu avtomashinamizni bir qator ko'rsak, mana do'stlar. Mana do'stlar. Yo'q narsaning o'zi yo'q, samolyotning o'zi desak adashmagan bo'lamiz. O'zim ham Kia eshkvoziman. To'g'rini aytganda, koja aralash. Ya, koja, do'stlar, material devorlari, mana odatda o'zimizni avtomashinalarida obzor qilgan hisobiga jinday til ketib qoldi. Xo'p. To'rali oynamiz, elektronika. Bu yerda sidenalarimizning upravleniyasi turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin, sidenalarimiz porfirinli koja bo'lgan ham, teshik-teshikli havo o'tkazayotgandan do'stlar. Abduf. Sidenalari bor, abduf sidenalari bor. Hozir sidenamiz ham qiziydi, ham soviydi. Sovutadi. Aha, tushunarli. Elektr privit. Hattoki bu yerlari ham chiqadi do'stlar. Meta ham chiqadi, adashmasam? Ha, chiqadi. Mana. Gap yo'q. Xo'p. Ushbu avtomashinamizda birin-ketin ma'lumot beradigan bo'lsak, nechta rejimda ishlaydi? 5ta rejimda ishlaydi. Sport, eko, komfort, normal. Normal. Shunaqa, tushunarli do'stlar. Mana do'stlar, bu yerdan sovutish funksiyamiz, sizinamizni isitish funksiyalarimiz bor bu yerda. Ko'rishlaringiz mumkin. Beprovodnoy zaryadkasi ham bor. Simsiz zaryadka funksiyalarimiz ham bor ekan. Nechta bosqichlik avtomat korobka? 6 bosqichlik avtomat korobka. Gap yo'q. Xo'p. Bu yerdan monitorimizdan bemalol o'sha orqa zadni vidni ko'rishimiz mumkin, navigatsiya tizimini ko'rishimiz mumkin. Yana qanaqa funksiyalarni bajaradi? 360 gradusda bemalol ishni ko'rsatib beradi. Aha. Tak, keyin mashinani yoqqanimizda bakovoy oynalarini yoqqanimizda bakovoy. Qani, tushunarli bo'ldi. Hozir pavorotni tashlasak, ushbu avtomashinamiz mana yon tomonda ko'rsatyapti mana. Tushunarli, mana do'stlar. Gap yo'q. Ovozingizga bitta ish qo'yib o'zmanda. Gap yo'q. Ana, o'chirdik. Sidinamiz orqaga qaytyapti sirasi. Xo'p, ikki xil rejimda ishlayotgan sidinalarimiz. Bu abiom dvigatel abiomimiz qanaqa? 205. Rasxodi qanaqa? Rasxodi 9dan 10 ta. 9dan 10 ta. Bosishga qarab, shaharda ichida yurishiga qarab. Shtorali parda qo'shimcha do'stlar, zavodskiy holatda. Bu yerlarimiz koja, ko'rishlaringiz mumkin. Abagrefi bor. Orqa sidenada abagrefi bor. Nabdufchi? Yo'q, unaqasi yo'q. Unaqasi yo'q. Lukimiz, programma tomimiz, do'stlar, mana torpeda qismlarimiz o'ta ideal sostenada. Hattoki bu yerga stakanchiga o'sha qo'yish, baklashga qo'yish uchun joylarimiz bor ekan. Bos kompaniyasidan pishalkalarimiz, ushbu avtomashinamizda bu yerlarimiz koja bo'lganda ham o'sha plastikka o'xshagan koja do'stlar. Ya'ni yumshoq bo'lganda ham. Bagajning emas, elektronika. Hozir elektronika. Ana do'stlar. Gap yo'q. Bu yerda mana do'stlar, 7-chi o'rindig'imiz, detski plashatka. Odatda deflektorlarimiz ham bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin va konditsionerni legrovka qilish imkoniyati ham bor orqa sidinada detski rejimda. I bu yerda knopkani bossak, bu yer orqa sidinalar tushadi. Tushadi. Mana do'stlar. Hozir barmog'imizni qo'ysak qisib olamizmi? Yo'q,
to'xtaydi. Tushunarli. Yon tomondan ko'rinishlari. Aka, buni narxi qancha hozir? 648 million 900 000 narxi. Special variantlariga oldindan nech pul to'lasak, aksiyaga qo'shilamiz. Aksiyaga qo'shilish uchun 60% to'lasangiz, 1 yilga 5% qilib beriladi. 1 yilga 13 oy bo'layaptimi, 12 oyga? 12 oyga 5% bo'ladi. 12 oyga 5%, 50% to'lasak ham bo'ladimi? 50% da aksiyaga qo'shilmaydi, 60%. 50% Chase Bank bo'lishi mumkin. Aha. Asia Alliance Bankdan 50% to'lasangiz, 50% 1 yilga 5% qilib beriladi. Agar Asia shu bank orqali bo'layotgan bo'lsa, oylik stavkalari qanaqa buni? Oylik stavkalarni banklar har xil yuradi. 23% dan 25-27% gacha yuradi. Misol ushbu avtomashinani nalichiga olayotgan bo'lsak, qanaqa yana aksiyalarimiz bor? Nalichiga olinadigan bo'lsa 12 million so'm aksiyamiz bor. 12 million so'm skidkasi bor. Tushunarli. Xo'p bo'ladi. Bitta pasport evaziga ushbu avtomashinamiz 1 yil davomida maydalab berishga 50% ni to'lasiz, olib ketaverar ekansiz do'stlar. Xohlasangiz shunaqa svetidami, svetida pulida farq qilmaydimi? Yo'q, oq va qorasiga 3 million so'm farq qiladi. 3 million so'm farq qilmaydi. Bularga farq bo'lmaydi-yu, lekin bunaqa svet, oq svet, qora svetlariga farqi bor ekan do'stlar. Hozir uchalasi ham bir xil paysada, oxiriga full full versiyada. Maksimal kattasi. Navbatdagisi-chi bu? Bu prestij varianti. Prestij varianti 613 million so'm narxi ekan do'stlar. Xo'p, davom etamiz. Ushbu avtomashinani ko'rsatishda oldida sensorli datchiklarimiz bor. Buni nima farqlari bor ushbu avtomashinamizni? Buni motori 3-5 motor. 3-5 motor. 4 ta balon tortadi. O'zi hammasini 4 ta balon tortadi. Aha. Buni keyin rechagida farqi bor. Ha, ya'ni rechagi knopkachli. Oxirgi nimada nagandi? Gap yo'q mana do'stlar. Knopkada, parking o'rtada. Tushunarli. Mana do'stlar. Samolyotga o'xshamaydi-yu, knopkada. Tushunarli. Yerdagi samolyot. Rasa trend bo'lyapti shu, ha? Yerdagi samolyot bo'lib. Gap yo'q, bunda ham sovutish, isitish funksiyalarimiz bor. Simsiz zaryadka bor ekan bunda ham. Gap yo'q, bu yerda sizinani legrovka qilish imkoniyati bor. Orqada ham bormi? Sizin abagrev? Tushunarli, shtorali pardalar. Bunda zavodskoy. Bunda tonirovkasi yo'q ekan do'stlar, zavodskoy tonirovkasi. Pardasi bor ekan, lekin koja, polnosti, xudo xolasa. Mana 7-chi o'rindiqlarimiz do'stlar. Gap yo'q. Oma yomon ishlabdi-yu bu yerini. Gap yo'q. Holati ideal. Bunga zavodskoy shunki ekan-a? Zavodskoy shunki, orqada sensorli datchik, zaytivid kamera. Shu avtomashinamizda. Xo'p, bu knopkadami? Albatta. Ha, yo'q, elektronik ekan-a? Bu ham. Uchta o'ramiz bu yerda, qo'shimcha jihozlar. Mana do'stlar, gap yo'q. Odam kirat kuluch ham yo'q bor. Zapaskasi pastda, tagida joylashgan. Bu nezavisiymi? Ha, nezavisiymi ekan. Podveskalarimiz do'stlar, chiroyli bas. Hammasi o'sha full versiyada bo'lgani uchun adeni podveskalari tushib chiqadi chuqurlarga va oldi orqa tortadi bu. Polni привет. Xohlasak oldi, xohlasak orqa. Ajratish funksiyalari ham bor ekan. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 613 million 900 000 so'm narxi ekan do'stlar. Hattoki mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerdan o'sha tezlikni kontrol tizimimiz ham bor ekan. Bunda nima farqi bor? Pulida farq bor misol. Pulida farq bor. Narxi 613 million. Motorida farqi bor. Qo'ygan joylari bir xil desa ham bo'ladi. Dvigatel nimasi obyomi kattaroq. Katta. Rasxod qanaqa uni olgan bo'lsa? 10 ta 11 ta. Hali sport rejimida bemalol chopaverar ekan-da. Ho'p, bunga ham aksiyaga qo'shilamizmi? Bunga ham qo'shiladi. 0%likka. 1 yilga 50% yo'q, rastrochka. 50% to'lasangiz rastrochkaga qo'shilasiz. 60% to'lasangiz 0%likka qo'shiladi. Gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz bu. Hozir pulida farq qiladimi, bir xilmi ikkosi? Bir farqi bu ikkinchi pozitsiya. Buni narxi 527 million. Aha. Narxi 527 million, motori 205 motor. 205 qancha rasxod qiladi bu? Bu ham 9 ta 10 ta. 9 ta 10 ta shaharchada, 9 ta atrofida rasxod qilar ekan do'stlar. Xo'p,
Bunu pulida farq qiladi, qoraligi hisobiga. Buni narx qo'shiladi, oq bilan qora rangiga 3 million qo'shiladi. Qolgan ranglariga, bunaqa ranglariga qo'shilmaydi. Ya'ni bunaqa qoraga o'xshagan hamilion svet ekan, bu qanaqa svet hozir? Yangicha svet? Boshqacha rang bu. Aha. Xo'p, davom etaveramiz. Buni bir qator ko'rib olsak, do'stlar. Oldida 360 gradus kameramiz yo'q ekan, do'stlar. 180 gradus kamera. 180 gradus kamerasi bor ekan. 17 lik ushbu avtomashina. Mana, gap yo'q. Kojini salon, do'stlar. Sidinalarimiz legrovka bo'ladi, elektronika. Bunda faqat ana saqlanish qiladigan yo'q. Sidinani qo'yib olganingizdan keyin shuni sizda tekamchilik, narx masroqligi. Ya hozir necha pul farq qiladi shunda ushbu avtomashinaga? 100 million atrofida farq qiladi. 100 million atrofida farq qiladi. Bitta ikkita kamchiligi bor xolos. Lekin abdufi yo'q. Sizning qizitish abagrev sistemasi bor ekan do'stlar. Ha, bu yerda simsiz zaryadka bor ekan. Gap yo'q. 300 kameramiz bor ekan oldi orqa. Rullarimiz qiziydi tepali pastlikka. Imkoniyati bor ekan do'stlar. Bu yerdan sensorda boshqariladi. Mana yengil. Gap yo'q. Mana tepa qismlari do'stlar. Pashti dvigatelda jinday farq bor, ichki dizaynda jinday farq bor ekan xolos do'stlar. Gap yo'q. Gap yo'q do'stlar. Mana shunaqasidan bizga ham inshaalloh nasib qilsin. Hech bo'lmaganda ota-onamizga podaraka qilish nasib qilsin xudo xolasa. O'zimiz minmaganimizga yarasha ota-onamiz minsa yana ham yaxshi bo'lardi xudo xolasa. Gap yo'q. Bunda bagajimiz elektropirovkasi ruchnoy. Ruchnoy. O'zimiz ochib, o'zimiz yoparganmiz do'stlar. Gap yo'q. Mana 7-chi o'rindig'imiz, detski plashadka. Bu yerdan legrovka qilish imkoniyati bor ekan konditsionerimizni. Bu yerni bosib ko'raymi? Bitta ko'rasizlarmi? Mana bosaman. Mana bo'lsa. Ikkinchisi mana. Shetni bossangiz yotadi. Orqadan ko'tarib qo'yishingiz mumkin do'stlar. Qani, oppali. Yengil. Ana. Zavodskoy shumkada ushbu avtomashinamiz. Buni narxini qancha dedingiz? 527.900. 18li diskalarimiz. Bunga ham qancha to'lab olib chiqib ketishimiz mumkin? 20% ni to'lab minib chiqib ketsa bo'ladi. 20% ni to'laymiz, olib chiqib ketishimiz mumkin ekan do'stlar. Mobodo to'liq grafikasini bilmoqchi bo'lsalaring, playlistini sizlarga Telegram orqali ham tashlab berishadi, xudo xolasa. Akalarimizga aloqaga chiqsalaring, xudo xolasa. Xo'p. Buniki yana ham yengilroqmi narxi? Buni narxi 648 ming. Ha, bu boshida ko'rsatganimizda, ana. Faqat rangi boshqacha xolos. Do'stlar. Xo'p, nariya ichkarida bazalarda yana boshqa avtomashinalar bor, K5 shunga o'xshagan har xil versiyalari bor. Orqada yana ham mashinalar bor. Kecha kech payt kelgan avtomashinalarimiz ham bor. Aloqaga chiqsalaring bemalol savdo qilishlaringiz mumkin do'stlar. Klientlar ichkarida o'zi ko'rishyapti. Xudo xolasa video yoqsa like bosib qo'yasizlar, qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qildik. Video yoqsa do'stlaringizga podelisa qilsangiz juda ham xursand bo'lamiz. Sog' bo'lasizlar.